تقبل الله منكم صالح العمل. بسم الله الرحمن الرحيم. Allah Teala'ya hamdü sanalar bolsun. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'ge salatu salamlar bolsun. Esselamu aleyküm hürmetli Kalb Nuri kanali muhlisleri. Men sizlerine ve aile azalarınızda girip kelayotgan Ramazan hayiti bilen mübarakbad etmem. Allah Teala sizlerine bu ayda qiynalib tutgan rozalaringizni, uxlamay ado etgan ibodatlaringizni, berilib o'qigan Qur'on tilovatlaringizni, ixlos bilan ado etgan xayr ihsonlaringizni dargohida qabul qilsin. Xato kamchiliklari bo'lsa, Alloh taolo o'zi ularni afv etsin. Hamda sizlarni, shu qatorda barcha musulmonlarni bu oydan gunohlari mag'firat qilingan, Alloh taolaning rahmatiga erishgan, do'zaxlardan najot topgan hamda Alloh taoloni jannatlariga sazovor bo'ladigan holda chiqishligini hammalarimizga Alloh taolo muyassar qilgan bo'lsin. Albatta, bu Ramazon avvalgi Ramazonlardan farqli o'laroq ko'pchiligimiz uyda bo'lgan holatimizda, ibodatlarga bemalol vaqt oshingan holatimizda bo'lib o'tdi. Ana o'shandan foydalangan holatda ko'plab suhbatlar uyushtirildi. Ko'plab ibodatlarga, xayr-ihsonlarga targ'iblar bo'ldi. Bundan foydalanib qolgan ko'pchilik birodarlarimiz, oilalarimiz Alloh taoloning huzurida katta mukofotlarga inshaalloh muvaffaq bo'ldi. Albatta, Alloh taolodan yana so'raymiz. Ummatimizni boshiga hozirgi kunda tushib turgan baloy-ofatlar bo'lsin. Shu bugungacha davom etib kelayotgan zaiflik, qiyinchilik, qoloqlik, xorlik holatlari bo'lsin. Bu narsalarni hammasini Alloh taolo bu ummatimizdan ko'tarsin. Ummatimizni avvalgidek shon-shuhrati, shavkati, hurmati, izzatini yana ummatimizga qaytarib bersin. Musulmonlarni ham o'shanga loyiq bandalardan qilsin. Alloh taolo biz musulmonlarga mana bu Ramazon oyini katta bir ne'mat qilib bergan. Ramazon oyida roza tutishlik orqali inson Alloh taologa xolis ibodat qiladi. Alloh taologa mana o'zlaringiz ham his etgan bo'lsalaringiz kerak, inson boshqa oylarda topilmaydigan darajada Alloh taologa yaqinligini his qiladi. Alloh taologa ibodat qilayotganida ham boshqacha bir tuyg'u bilan, xushu bilan, Alloh taologa boshqacha bir ixlos bilan ibodat qiladi. Buni sabablari ehtimol Alloh taolo bizlarga bu ro'zani farz etgandan keyin la'allakum tattaqun dedi. Soyat taqvodorlardan bo'lsalaringiz, taqvolaringiz yana ham ziyoda bo'lsin deb Alloh taolo shunga olib boradigan narsalarni bizlarga muhayyo qilib berdi. Shaytonlarni, qaysarlari, ularni kattalarini Alloh taolo zanjirband qildi. Do'zax eshiklarini Alloh taolo berkitdi. Jannat va rahmat eshiklarini Alloh taolo lang ochib qo'ydi. Yana shuningdek, bizlarni Alloh taologa yaqin bo'lishligimizda, ibodat qilishligimizda to'siq bo'ladigan narsalardan ham Alloh taolo bizni xalos etdi. Ana shulardan birisi insondagi yemak ichmakka bo'lgan hamda ayollarga bo'lgan xohish istagi, shahvati risik ham bo'ladi. Mana shu narsalardan inson hukmron bo'lishlikka, mana shu narsalarda ustun g'olib bo'lishlikka mana bu Ramazon oyida erishdi. Mana shu narsa ham ro'zani bizlarga farz qilinishdagi bo'lgan hikmat sabablardan biridir. Inson demak o'zini ustidan hukmron bo'lib turgan yemak ichmak shahvati bo'lsin, ayollar shahvati bo'lsin, mana shu narsalardan nafsini tizginini ushlab bemalol bu narsalarni inson yengib oldi. Ana o'shandan demak Alloh taolo bizlarni har qanday holatda o'ziga yaqin qilishlikni yaxshi ko'radi. Yana bir narsani aytib o'tmoqchimanki, mana hammamiz Ramazon oxirida fitr sadaqalarini ado etdik. Imkonimizga qarab, kimdir ozroq, kimdir ko'proq, o'zimizda yaqin, miskin bo'lgan, muhtoj bo'lgan birodarlarimizni ozgina qiladigan xayr ihsonimiz bilan siyladik. Endi o'ylaymizmiki, biz mana shu bergan, ajratgan ozginagina mablag'imiz, ularga bergan ozgina yegulik,
başka narsalarımız Allah Teala'nın huzurunda aynı şu miqdorda saqlanib qoladi deb o'ylaymizmi? Yo'q, albatta. Alloh taolo bu narsalarni juda ham mukofotini oshirib beradi. Mana bu hadisga Abu Hurayra radhiyallohu anhu payg'ambar sollallohu alayhi vasallamdan rivoyat qilgan mana bu hadisga quloq solinglar. Qaysi bir banda o'zini halol kasbidan bir xurmo miqdorida biron narsani sadaqa qiladigan bo'lsa, albatta Alloh taolo insonlardan halol pok bo'lgan narsaligida qabul qiladi xolos. Inson demak xurmo barobarida bironta bir sadaqani halol kasbidan qiladigan bo'lsa, Alloh taolo uni o'n qo'li bilan oladi. Keyin uni bizlarga, o'sha bandaga o'stirib beradi, ko'paytirib beradi. Hattoyinki birilar misol deb aytib payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytganlar, xuddi toychog'ini tarbiyalab katta qilgani kabi Alloh taolo o'sha inson bergan sadaqotini o'stirib beradi. Hattoki o'sha bergan bir xurmo barobardagi sadaqoti tog'lar misoli bo'lib ketadi deb aytib o'tadi. Ha, bu sahih hadisda keladi. Ha, inson demak Alloh taoloning yo'liga ajratadigan ozgina bir xayr ihsoni bo'lsin, ana o'sha narsani ortidan katta bir mukofotlarni umid qilsa bo'lar ekan. Alloh taolo ana shunday insonni o'ziga qiladigan ozgina bo'lgan harakatini juda ham katta mukofotlar bilan qarshi oladi. Shuning uchun bo'lsa kerak, Ramazondagi bo'ladigan insonning qiyinchiliklari, Ramazondagi bo'ladigan Allohga intilishlariga munosib suratda Alloh taolo hamma insonning qiladigan amali 10 barobardan 700 barobargacha bo'ladi, lekin roza bu men uchun uni mukofotini men o'zim beraman deb aytgan bo'lsa ajab emas. Alloh taolodan gunohlarimizni mag'firat qilishligini, bizni ozgina ojizlik bilan qilib o'tgan amallarimizni Alloh taolodan mukofotlarini katta qilib berishligini, xato kamchiliklarni o'tishligini so'rab qolamiz. Alloh taolo bizlarni xuddi shu mana shu dunyoda yaxshilik ustida jamlagani kabi oxiratda jannatlarda ham mukofotlar, ne'matlar ustida jamlashligini Alloh taolodan so'rab qolaman. Alloh taolo hammalaringizga hayitni ahli oilalaringiz bilan birgalikda xursand, shodon o'tkazishlaringizga Alloh taolo o'zi muyassar qilsin. Sizlarga hammalaringizga Alloh taolodan ko'plab barakotlar, Alloh taolodan ko'plab yaxshi bo'lgan ne'matlarni so'rab qolaman. Yana bir bor hayitlaringiz muborak bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.